Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Mana mirishkorlik klientimizga 520 kishilik 65 kaftlik stolimizni tayyorlab berdik. Xudo xohlasa, akamiz mana to'yga chiqarib, arenda orqali kuniga shu 1,5 million, 2 million so'mgacha daromad qiladi, xudo xohlasa. Agar kimga mana shunaqa stol stullarimiz, mana shunaqa stol stullarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilaverasizlar. Akamizdan bir gapni eshitamiz mana. Assalomu alaykum, Qarshi stol obunachilari. Akamizga gap yo'q, молодец, zo'r chiqibdi. Ko'z tegmasin, aka. Vaqtidan ham oldin tayyorlab berishdi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, чёткий narxda kelishtirib, shunday chiroyli chiroyli stollarni sizlarga taxlab beradi. Aka, ishingizga baraka bersin. Rahmat, aka. Молодец, zo'r chiqibdi, aka. Rahmat. Omadingiz Kimga bersin. shunaqa stol stullarimiz kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana fura ham keldi. Xudo xohlasa, mana klientimizga hozir yuklab beramiz. Mana, hurmatli kuzatuvchilar, avval va'da qilganimizdek, shu akamiz 520 kishilik stol stullarini tayyorlab berdik. Xudo xohlasa, mana yaxshi kunlarga ishlatsinlar. Buni ortidan yaxshigina daromad qilib, hop, omadlarini bersin.